솔직히 솔직히 말하는 게 그렇다. Bizga bir shikoyat. Jana. Biz 1-martadan bo'ladi. Ekoparkga keldim. Hech o'zimning joyiga kelmasdim. Bilasizlar, park markaga bormayman. Endi bolali bo'lgandan keyin shu ekanda. Zo'rg'a tamlab, lekin topdim eshigini. Men boshqa eshigini bilardim. Ekoparkni yopib, mana endigina uyga yo'l oldik. Soat 11 dan 11 minut o'tibdi. Hali ham Muhammad uxlagani yo'q. Maza qildik lekin. 1-martada bo'lsa ham ko'proq ketib turamiz.